Hammaga salom. Birovlar ishlayotganda kuzatish mazza, ayniqsa professional ishini. Hozir siz eng tezkor va chaqqon ishchilarni, ularning g'aroyib ixtirolarini ko'rasiz. Kanalga a'zo bo'lish va like bosishni unutmasangiz bo'ldi. Ketdikmi? Ketdik. Bunday ulkan gaykani qo'lda burash ilojsizdek, ammo bu ikkovlon buni zo'r uddalashyapti. Bunday kurak bilan tomorqani kavlash oson va yengil, ammo oldin uni yasash kerak. Bu mashina esa ulkan to'nkani bir xilda dumaloq qilib kesadi. Negadir yuk tashish ko'pchilikka eng past ishdek tuyuladi, ammo bu yigit shunday qarashga qarshi urush ochdi. Mana shunday qilib, sanoqli soniyalarda supermarketlarga tashiladigan yuzlab qutilar yasaladi. Siz balki hozir oilangiz bilan toza havoda o'tirib, tushlik qiladigan shaxsiy hovlicha haqida orzu qilayotgandirsiz. Ammo mana bu erkak yanada o'tib tushdi. Bunday stolni nafaqat hovlida, balki uzoq-uzoqlarda ham ishlatish mumkin. Ishlamagan tishlamaydi. Kun bo'yi ishlagan odam esa ajoyib kechki ovqatga loyiq. Tovuq grill xohlaysizmi? Bundan oson yo'q. Hatto yuk tashishda ham kuch hammasini hal qilmaydi. Ko'rib turganingizdek, nozikkina qiz ham epchil bo'lsa, bu ishda yordam berishi mumkin. Qishloqda buvingizning uyida albatta maza, ammo bolalar baribir parklarni sog'inishadi. Qishloqda ajoyib attraksion qurishga hech nima xalaqit bermaydi. Agar mashinangiz bo'lsa, yo'l sozlar haqida yaxshigina fikringiz bo'lsa kerak. Afsuski, bu savolning javobi oson emas. Ammo bitta narsani bilaman. Agar bizning yo'llarni mana bunday ishchilar qurganda, unda yurish ancha yoqimli va xavfsiz bo'lardi. Bu yigit Versace yoki boshqa mashhur brend shimlarini bunchalik tez taxlay olmasa kerak, ammo u o'z ishini a'loga bajaryapti. Og'ir ish kunidan keyin dam olmoqchisiz. Bu qo'lbola divan tanangiz shakliga kira oladi va siz butkul o'zingizni bo'sh qo'yishingiz mumkin. Bunday hayot haqida esa faqat orzu qilish mumkin. Siz bir marta bo'lsa ham qulpnay tergan bo'lsangiz, bu ixtironi aniq baholaysiz. Hatto yotib ham ishlasa bo'lar ekan. Ombirni ishlatib ko'rganingiz aniq, ammo menga o'xshab, siz ham uni takomillashtirishni o'ylab ko'rmagansiz. Bunday ikki taraflama ombir istalgan ishni tezroq va osonroq bajaradi. Ularni hozircha hech qayerdan topa olmaysiz, lekin o'zingiz yasashingiz mumkin. Yuqori texnologiyalar eng qiyin ishni ham yengillashtiradi, ammo sizda super zamonaviy uskuna bo'lmasa, nima qilasiz? Shunchaki uni o'zingiz yasashingiz mumkin. Bu mo'jiza mashinani ishchilar o'zlari yasashgan. Bunday kurak bilan ishlaringiz juda osonlashadi. Faqat chuqur kavlash emas, ko'chat o'tkazish ham ancha osonlashadi. Hatto qor tozalovchi mashinani ham qo'lda yasash mumkin ekan. Agar hovlingiz katta va uni har qishda tozalashga katta kuch ketsa, unda sizga mana bunday mo'jiza texnika juda az qotadi. Mana bunday qo'lbola transportda kechasi shaharda sayr qilsangiz bormi? Bu ixtiroga qarab tovuq grill sotuvchilari rosmana xavotirlanadi, ammo xavotirga o'rin yo'q, chunki har kim ham uyida bunday qurilmani yasolmaydi. Siz hech reaktiv velosipedni ko'rganmisiz? Bu yigitlar ham ko'rishmagan, toki o'zlari yasab olmaguncha. Yanada jiddiyroq transport. Mashinaga pul yig'madingizmi? Unda o'zingiz yasab oling. Bu kuzovni soatlab to'ldirish mumkin yoki biroz kallani ishlatib, kuch va vaqtni tejash mumkin. Bu transportni nima deb nomlashni bilmadim, ammo unda sayr qilish juda maroqli, ayniqsa bolalarga. Bu cho'chqachalar juda qo'rqib ketishdi shekilli, ammo ular qo'rqmasa ham bo'ladi. Ularni professional olib ketmoqda.
Bunday qo'l bola uskuna har bir bog'bonning orzusi. Chuqurni sanoqli soniyada qazib tashlaydi. Har bir uy yoki dala hovli egasi uyga eltuvchi yo'lak ideal ko'rinishini istaydi. Odatda ularga plitka yoki tosh teriladi. Ammo buni arzon va yurakdan kam xarj qilish mumkin ekan. Tejalgan pulga qo'shnilarni chaqirib bayram qilinadi. Yuqori professionallik sabab bu yigitning boshiga g'isht tushib ketish imkoni juda kam. Kuniga uning boshi ustidan yuzlab g'ishtlar uchsa ham, mana yana bitta profi. Ammo eng avval g'isht otuvchilar o'z ishini juda aniq bajarishi kerak. Demak, yana bitta professional kadr ortida. Ular sizning likingizga munosib. Yog'och uylar juda yoqimli va romantik ko'rinadi, ammo bugun ulardan zo'r qurilish ashyolari ishlatilyapti. Ammo siz yog'och uychada yashashni orzu qilgan bo'lsangiz-chi? Bu usta sizning orzuingizni amalga oshiradi. Yuk tashuvchiga fizikaning nima keragi bor? Bu erkak og'irlik markazini aniq biladi va o'z ishini juda osonlashtirgan. Perfektsionistlar har bir ishda bo'ladi. Bu ekskavator mashinisti ideal bo'lmagan ishni yoqtirmaydi. Yuqori aniqlik va ideal natija professionallikning asosiy belgilari. Bu yuk tashuvchilar xuddi fokuschilardek ishlashmoqda. Ular fizikaning barcha qonunlarini buzib tashlashdi. Ammo bu shunchaki chaqqon qo'llar va hech qanday firibsiz. Chetdan qaralsa, bu ish qadimiy marosimni eslatadi. Bu hatto qiziq ham. Mashinani to'ldirish uchun har bitta qutini tashishga hatto yarim kun ketishi mumkin. Panjarani ham sanoqli soniyalarda payvand qilish mumkin ekan, agar nimani qanday qilishni yaxshi bilsangiz. Qanday qilib tezda hali qotmagan beton yuzasini tekislash mumkin? Agar sizning ekskavatorchi do'stingiz bo'lsa, siz bu qiyin ishni osongina bajarasiz. Qadoqlashni ham hammaga ishonib bo'lmaydi. Barcha harakat aniq bo'lmasa, ish o'xshamaydi. Dengiz mahsulotlaridan kabob xohlaysizmi? Bu qora uni siz uchun bir zumda tayyorlab beradi. Farroshning ishida kreativga o'rin yo'q deysizmi? Katta xato qilasiz. Ishni maza qilib bajarish kerak. Xuddi mana bu yigitdek. Shu bilan videoga nuqta do'stlar. Obuna, like va siz barchasini bilib olasiz. Keyingi videolarda ko'rishguncha.